bo'ldi, masalan, boshqacha gaplashsa masalan, kizali kutinga javob bermasa, nima qilasan davlat pulini olib? So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali va tahririyatimizga kelib tushayotgan murojaatlardan ma'lum bo'ladiki, ba'zi bir tijorat banklari va fuqarolar o'rtasida kredit sabab ko'plab tushunmovchiliklar qolaversa, shuning ortidan janjallar, hatto holat bank xodimining fuqaroni kurakda turmas so'zlar orqali haqorat qilishigacha yetib bormoqda. Bu qanchalik to'g'ri? Bugun sizga taqdim etadigan ushbu audio yozuvda Agrobank aksiyadorlik tijorat bank Jizzax shahar filiali xodimining fuqaroga telefon qilib, uning shaxsiyatiga tegadigan, bank xodimining kasb etikasiga to'g'ri kelmaydigan haqoratli so'zlari aks etgan. Sen oddiy xodimmisan? Xodimman, nima qilganmisan pulni? Tushunmadim. O'zing yoningdan bermaganmisan pulni? Yonimdan berganman, to'lab qo'y joyiga. Men sendan pul olmaganmanmi? Sen kimsan o'zi? Sen nima menga bunday telefon do'g'laysan odam? Nima qilishim kerak? Nima qilishim kerak? Yalinayman. Ha? Yalinayman, nima qilay? Qog'oz bo'yicha nima? Telefon qilib odam shunday do'g'lab pul olishim sen ishing? Ha, men ishim shunday. Ha? Kim? Senga o'xshagan kirpiyalardan shunaqa omad ololmaydi-ku. Sen shu gapinga javob berib do'g'lab oladigan bo'lsa, kim? Mana shu yerga kel. Gapimga marsh sen men sexim bilan necha marta bordim? Necha marta bordim? Men bilan yuzma-yuz ko'rish, men sen bilan gaplashaman. Erkak bo'lsang kel. Kel, bankka kel, kel, kel. Nima qilaman? Erkak bo'lib hozir kel, duxinga yetsa hozir kel. Men bormayman, sen kel. Kerak bo'lsa. Men kerakmanmi? Men erkakman, kel. Sen o'zingni pulingni, otangni pulini bergan ekansan, kel men bilan gaplash qani, duxinga yetami? Luba joyda duxim yetadi. Kel, bankka kel bo'pti. Kel, bankka kel. Necha marta bordim orqangda? 11, 12 yarimgacha men seni kutaman. Kela olasanmi? Men bormayman deb aytayapti. Gapingga javob bera olasanmi? Qani erkak bo'lsang. Men gapingga javob beraman. Kel bo'pti. Kel, Jizzaxga kel. Yo'q, sen meni Jizzaxga gapirib kel. Sen Jizzaxga kel, Luba joyiga kel, men boraman Jizzaxga. O'tlan. Men buzib yuboraman deyapsan. Kel qani, duxinga yetsa. Yuboraman deganim yo'q hali. Nima yuboraman deb boshqalarga gaplashmasdan bilan. Ha? Sonmay sami kreditdi. Tushundingmi? Pashon. Sonmay sami kreditdi. Aytyapman senga. Pashon. Bo'ldi, masalan, boshqacha gaplashmasan. Kizali. Kutinga javob bermasa, nima qilasan davlat pulini olib? Agrobank aksiyadorlik tijorat banki xodimlarining korporativ odob axloq kodeksi mavjud. Bunda bank xodimining quyidagi xizmat majburiyatlari mavjud. Bank xodimi o'z xizmat vazifasini halol, vijdonan, yuksak kasbiy darajada bajarish, xodimlar har qanday sharoitda ham ortiqcha hissiyotga berilmasligi va mijozga tabassum qilgan holda assalomu alaykum, xush kelibsiz, hurmatli mijoz, marhamat, rahmat, kechirasiz, sog' bo'ling va sizga qanday yordam berishim mumkin kabi muomala madaniyatiga doir so'zlari bilan murojaat qilishi zarur. Telefon so'zlashuvlarida ham muomala madaniyatiga rioya etishlari kerak degan alohida bandlar ushbu kodeksga kiritilgan. Ushbu kodeksda bank xodimining fuqaroga telefon qilib, uni haqoratlab, shanini kamsitadigan so'zlar aytishi mumkinligi, bank imiji va o'z kasb vazifasini suiiste'mol qilishi mumkin degan bandlarga ko'zimiz tushmadi. Bunday holatlar kelgusida bankdan mijozlarning ishonchi sovishi va bu bank xizmatlaridan voz kechishga sabab bo'lmaydimi? Tahririyatimiz xodimlari fuqaroni haqoratlagan o'sha bank xodimi bilan bog'lanib, aslida qanday holat bo'lganini bilishga harakat qilib ko'rdi. Sizga davomni to'liq tashab bermabdi-da zapisda. Birinchi o'zi haqorat qildi, keyin men ham sal qizishib ketibman-da. 2022 yil qaysidir oydan kredit olgan, mana shu kredit menga o'tgandan beri masalada. Hali bu kreditni oylik foizini to'laydi-da, turizmi 290 ming, 370 ming so'm hali faqat foizini to'laydi. Foizini to'laydi, shu 300 qancha, 330 ming, 370 ming, 400 ming so'm anuda shu kredit, mana shu kredit menga o'tgan 1 yil, 1 yarim yildan beri shug'ullanaman. Aka mana aka ana aka juma kuni, aka payshanba kuni, aka shanba kuni da umuman anuda nima deydi, srobi yo'qda, faqat odamni aldaydi, ahmoq qiladi. Kreditni qarang, umuman nima deydi, nechilovoy kredit birinchidan nechilovoy olingan, maqsadsiz olingan, hozirgi kunda umuman joyida yo'q. И mana biza Jizzax shaharmiz-ku, Jizzax shaharda, Jizzax shahar Zilol mahallasi deb bino qilinganda, bu fuqaroni o'zi Do'stlik tumanida yashaydi, Jizzaxdan 75-80 km uzoqlikda.
o'sha ana qilib ha endi odamgarchiliklarsan ha endi nima bo'lsa bo'lgan deb har safar gaplashaman shu muammo qilma shu har oyda mana shu 5-chi sanasida to'lov qilish kerakda o'z kreditda o'shancha endi boya telefonda gaplashdim sal yolg'on bo'ldi o'z birinchi o'zi haqorat qildi keyin mana endi sal qizishib ketibmanda endi hozir mana bu foizgada man asos hali kredit umuman asosiy qarzga ham o'tmaganda o'shaning uchun sal bizada sudga berish tartiblari borda o'ziga yarasha o'shaning uchun sal masala bo'lib turibdida buni endi hozir man nima qilaman mahalladan boramanda fuqaro bu yerda yashamaydi qilib maqsadsiz umuman noqonuniy olingan qilib man prokuraturaga chiqaraman endi o'shanga keyin bu ham qizib qo'yna kelganini deb birinchi haqorat qilding endi man ham sal qizishib ketibmanda manga yozib anaqa qildi man aytdim bo'pti beravordim beravordim man anaqa qilingan bo'lsam beraver man javob beraman dedim lekin san ham javob berishingni o'ylab qo'ydi anaqa qilib hozir uni o'sha anosini ko'raman bugundan kirishamanda o'sha maqsadsiz maqsad qilib boshqa umuman boshqa hududda yashaydida tizimimiz bo'yicha har bir tadbirkor dasturi bo'yicha anaqa man prokuraturaga bersam hozir yerda ikkita uchta odam javobgar bo'lib ketadi bitta o'zi emas kerak bo'lsa o'sha o'zimizni xodimlar ham javobgar bo'ladi kerak bo'lsa o'sha o'zimizni xodimlar ham javobgar bo'ladi hududni joyini borib o'rganmaganligi uchun buyerda o'zimizni ham anaqa qiladi umuman boshqa tumanda yashaydida endi masalan bizani endi hozir banklar nima deydi hudud bo'yicha qarash kerakku hokim yordamchisi boshqa o'sha uni yonida aralashgan odamlar ham kerak bo'lsa javobgar bo'ladida agrobank tomonidan odob axloq qoidalariga rioya qilish korrupsiyaga qarshi kurashishning asosiy omili mavzusida tez-tez seminar treninglar tashkil etiladi. Lekin bu seminar treninglar Toshkentdan nariga o'tmasa kerak. Aks holda yuqoridagi kabi holatlar bo'lmas edi. Qolaversa, bank xodimining kreditni chiqarishi ham aslida noto'g'ri bo'lganligi, bu holatlarni huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilsa, bankdagi bir necha mas'ullarga ham ish ochilishini aytib, bankdagi holat barqaror emasligini ma'lum qilgan. Qolaversa, bank va mijoz o'rtasida kredit bilan bog'liq nizoli holatlarni qonundan chiqmagan holda hal qilish mumkin. Lekin Agrobank bank xodimi bank mijozi bilan qonundan va kasb etikasi nazarda tutilmagan yo'llar orqali haqoratomuz suhbatini hech bir sabab oqlamaydi. Bugungi kunda shu mijozlar bor ekanki, bank ularga o'z xizmatini taklif qilmoqda. Holatga Agrobank aksiyadorlik tijorat banki mas'ullaridan izoh kutamiz.